Birinchi qism aqida va uning asoslari. Aqida nima? Aqida so'zi arabcha aqada fe'lidan olingan bo'lib, bir narsani ikkinchisiga mahkam bog'lash ma'nosini anglatadi. Bu so'zning jami ko'plik shakli aqoid bo'ladi. Islom aqidasi musulmon insonni ma'lum bir narsalar bilan mahkam bog'lab turadigan e'tiqodlar majmuasidir. Aslida biror narsaga e'tiqod qilish uchun uni hech qanday shubha qoldirmaydigan darajada yaxshi bilish kerak. Buning uchun avvalo o'sha narsani idrok qilish kerak. Keyin esa o'sha hissiy idrok ilmiy ma'rifatga aylanishi lozim. So'ngra zamon o'tishi boshqa dalillarning sabit bo'lishi ila o'sha ilmimiz tasdiqlanadi va unga bo'lgan ishonchimiz kuchli bo'ladi. Mazkur ilmga bo'lgan ishonch ongimizda mustahkam ravishda qaror topganidan so'ng, u bizning aqlimizga va qiladigan ishlarimizga o'z ta'sirini o'tkazadigan bo'ladi. Qachonki ma'lum bir ilm bizning fikrimizga aylanib, his tuyg'ularimizni yo'llaydigan va harakatlarimizni boshqaradigan holga yetganda aqidaga aylangan bo'ladi. Demak, aqida ilmga asoslangan bo'lishi lozim. Azizlar, muallif rahmatullohi alayhining eng katta fazilatlari kitob yozish uslublaridan biri bu yoritilishi kerak bo'lgan har qanday mavzuga ta'rif berishlik uslublaridir. Mana bu joyda ham aqida to'g'risida gap ketar ekan, aqida nima degan savolni berib turib, ushbu savolga o'zlari juda ham mukammal holda javob berganlar. Zotan aqida masalalarini o'qiyotgan o'quvchi yoki uni tinglayotgan tinglovchi o'zi nima haqida o'qiyapti, nima haqida tinglayapti, nimalar haqida ma'lumotlarga ega bo'lyapti, uni ta'riflari bilan birgalikda o'rganadigan bo'lsa, qalbiga, zehni va xotirasiga jo bo'lishi oson bo'ladi va muvaffaqiyatli bo'ladi. Demak, muallif rahmatullohi alayh o'z uslublariga sodiq qolgan holatda aqidaga ta'rif berib o'tganlar. Va mana shu ta'rifning ichida biz e'tibor berishimiz kerak bo'lgan jumlalardan biri, aslida barcha narsaga e'tiqod qilish uchun uni hech qanday shubha qoldirmaydigan darajada yaxshi bilish kerak. Demak, inson bir narsaga bog'lanar ekan, o'zi bog'lanayotgan narsani hech qanday shubha qoldirmaydigan darajada yaxshi bilsagina bog'lanishi mustahkam bo'ladi. Agar shubhalar, gumonlar, qandaydir afsonalar, rivoyatlar va yoki yana qandaydir yo'llar ila kelgan xabarlarga ishonadigan bo'lsa, ularga suyanadigan bo'lsa, uning bog'lanadigan g'oyasi e'tiqodi mustahkam bo'lmaydi. Mana shuning uchun ham Alloh subhanahu va taolo e'tiqod masalasiga juda ham ko'plab oyati karimalarni bag'ishlagan. Zotan dinning asli e'tiqoddan iboratdir. Agar dinni bir daraxt deb oladirgan bo'lsak, shu daraxtning tanasi bu e'tiqod masalasidir. Va ana shu tanadan shoxlar taraladi va shoxlarda esa yaproqlar, mevalar hosil beriladi. Demak, bularni hammasiga ildizi chuqur yer qa'ridan joy olgan mustahkam bir daraxtning tanasi kerak. Bu esa islom dinidagi aqida, ya'ni aqoid masalasidir. Mana shu borada ishonchli, o'ta mustahkam ilmga ega bo'lgan inson inshaalloh o'zining aqidasidan hech qachon qaytmaydi. Goho ko'ramiz, aqidasini sotganlar bo'ladi, aqidasidan qaytganlar bo'ladi, dinini arzimas choychaqaga sotib pullab yuborganlar bo'ladi. Demak, mana shunday insonlarning asli aqidasi kuchli bo'lmagan yoki aqida to'g'risidagi tushunchasi mutlaqo bo'lmagan desak ham bo'ladi. Agar ozgina bo'lsa-da o'zining diniy aqidasi to'g'risidagi ma'lumotlarni o'rganganida, hech bo'lmasa o'qimasa ham, eshitmasa ham, ustozlardan ta'lim olgan bo'lganda o'z dinini, aqidasini sotmagan bo'lar edi. Chunki insonni inson ekanligini ta'minlovchi narsa uning aqidasidir. Insonni odam ekanligini ta'minlovchi boshqa hayvonot, mahluqot va mavjudotlardan tubdan farq qilishiga sababchi bo'lgan narsa ham uning aqidasi, o'ziga xos bo'lgan g'oyasidir. Ana shu aqidada mustahkam bo'lgan inson
albatta inshaalloh bu dunyoyu oxiratda najot topacak. Yana muallif rahmatulloh alayhi aytadilarki, demak aqida kuchli bo'ladigan bo'lsa, u o'z ta'sirini o'tkazadigan holatga keladi. Demak, mu'min musulmon o'zining aqidasi taqozo qilgan ishni qiladigan bo'lib qolish kerak. Oldingizda bir muammo ko'ndalang bo'lsa, shu muammoga siz aqidaviy tarafdan yondashasiz. Agar to'g'ri bo'lsa, u ishni amalga oshirasiz. Agar noto'g'ri bo'lsa, sizni aqidangiz mustahkam bo'lsa, aqidangiz sizni boshqaradi-da, o'sha bid'at va xurofatni tark etishlikka sizni yo'naltiradi. Ya'ni hidoyat sari yetaklaydi. Mana shuni mustahkam aqida sohibi desak, mubolag'a qilmagan bo'lamiz. Tasavvur qiling, hozirgi kundagi bid'at va xurofatlar nihoyatda urchigan bir davr. Mana shunday davrda o'lim marosimlari va uning atrofida bo'ladigan bid'at va xurofatlar yoki aqd nikoh to'yi uning atrofida bo'ladigan bid'at va xurofatlar sizga ro'para kelganda boshingizga tushgan paytida biror bir ish qilmoqchi bo'lsangiz, atrofingizdagi odamlar bilan albatta kelishib bo'lmaslahat ish qilishga to'g'ri keladi. Lekin ming afsuslar bo'lsinki, xalqimizning yoshi katta bo'lgan tabaqadagi insonlari ko'pincha ota-bobolarimiz undoq qilgan, bundoq qilgan degan ma'noda to'y marosimlari atrofida ham, o'lim marosimlari atroflarida ham turli tuman bid'at va xurofatlarni joriy qilib qo'yishgan. Nimaga? Chunki ularning aqida ilmi zaif bo'lganligi tufayli yoki mutlaqo bu borada tushunchalari bo'lmaganligi tufayli ularni aqidasi boshqara olmaydi. Balki ularni shariatimizga xilof bo'lgan urf-odatlar, yana qandaydir bid'at va xurofatlar boshqaradi. Balki ularning qalbini shayton egallab olgan, balki ularning qalblarini o'zlarining shuhratparastligi, mol dunyoga berilganligi, obro' orttirishga bo'lgan qiziqishlari va yoki jaholat egallab olgan. Shuning uchun ularning qilayotgan ishlari ham jaholatning natijasi o'laroq ro'yobga chiqariladi. Agar islomiy aqida bilan sug'orilgan, u bilan to'ydirilgan qalb sohiblari bo'lganlarida ularning bu borada qilayotgan ishlarini barchasini sof aqida boshqargan bo'lar edi, o'z ta'sir kuchini o'tkazgan bo'lar edi va qilayotgan ishlari albatta shariatimiz ko'rsatmalariga muvofiq amalga oshirilardi.